Selamünaleyküm hürmetli talebeler. Bugünkü dersimiz farmasötik tahlil boyunca. Mavzumuzun namı, doğru vasıtalarını standartlaş, miyarı hüccetlerini tayyarlaş asasları, tüzülüşü ve onlarca koyuladığın talebler, halkaro talebler hakkında boladı. Recamız, birincisi Özbekistan Respublikası'nda standartlaş işleri, İkinci recamız doğru vasıtalarını standartlaş boyunca miyari tahlil hüccetleri. Üçüncü recamız miyari hüccetlerini tüzülüşü ve onların işler çıkarış usulları. Doğru vasıtalarını standartlaş u ya ki bu mahsulotning miyari talablariga mos kelishi haqidagi tushuncha bo'lib, ilmiy texnik progresining o'sib borishi, turli tizimlar orasida iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishi, davlatlar, milliy tashkilotlar va firmalar bo'yicha savdo-sotiq hujjatlarining yuksalishi, raqobatbardosh sifatli mahsulotlarni ishlab chiqarishni taqozo etadi. O'zbekiston Respublikasining standartlash to'g'risidagi qonuni 1993 yil 28-dekabrda qabul qilingan bo'lib, bu qonunga ko'ra standartlashdan ko'zlangan maqsadlar quyidagilarni o'z ichiga oladi. Mahsulotning sifati, xizmat jarayonlarining, aholining hayoti, sog'ligi, mol-mulki, atrof-muhit, tabiiy manbalarni tejash xavfsizligi borasida iste'molchilar va davlat manfaatlarini himoya qilish, mahsulotlarni bir-biri bilan mosligi, almashuvchanligini ta'minlash, ilm-fan va texnikaning rivojlanishi hamda aholi va xalq xo'jaligining ihtiyojlarini o'sishini inobatga olgan holda mahsulot sifatini va raqobatbardoshligini oshirish, barcha turdagi resurslarni tejash, ishlab chiqarishning texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarini yaxshilashdan iboratdir. Dori vositalarini standartlashdagi me'yoriy hujjatlari. Me'yoriy hujjatlar dori vositalarini tayyorlash sifatini nazorat qilish, ishlatilishi va saqlanishining shart-sharoitlari belgilangan va qonun maqomiga ega bo'lgan hujjatlar bo'lib, ular dori vositalarining sifatini yaxshilash va samaradorligini oshirish maqsadida ilm-fan yutuqlari, ishlab chiqarish korxonalarining ilg'or texnologiyalarini e'tiborga olgan holda vaqti-vaqti bilan qayta ko'rilib, eskirgan sifat ko'rsatkichlari va tahlil usullari yangilanib borishdan iboratdir. Dori vositalarining sifatini nazorat qilish va sifatlashdagi me'yoriy hujjatlarning quyidagi turlari mavjuddir. Vaqtinchalik farmakopeya maqolasi, farmakopeya maqolasi, davlat farmakopeyasi, umumiy farmakopeya maqolasi, tarmoq standarti, korxona standarti, rahbarli me'yoriy hujjatlardan iborat bo'lishi mumkin. Farmakopeya bu dori vositalarining sifatli tayyorlanishini, sifat va miqdoriy nazoratini belgilovchi, nomlanishi va saqlash sharoiti ko'rsatilgan davlat standartlari yig'indisidir. Davlat farmakopeyasi farmakopeya maqolalari, umumiy fizikaviy, kimyoviy, kimyoviy va biologik tahlil usullari, qo'llaniladigan reaktivlar, titrlangan eritmalar, indikatorlar va dori vositalariga bo'lgan umumiy talablar va me'yoriy hujjatlar haqidagi ma'lumotlar to'plami bo'lib, qonuniy maqomga ega bo'lgan hujjatdir. Dori vositalar sifat standartlarini tuzish qoidalari nimalardan iborat? Standartlarning sarlavhasida dori vositasining nomlanishi beriladi. Matn qisqa, fikrlar izhorining qaytarilishisiz aniq yozilgan bo'lishi kerak va so'zlarning qisqartirilishiga yo'l qo'ymaydigan bo'lishi kerak. Foydalanilgan atamalar, tushunchalar va kattaliklar davlat farmakopeyasi va boshqa standartlar tomonidan qabul qilingan atamalarga mos kelishi lozim.
Dori preparatı, tarkibiga kirgan dori moddasi, ya'ni substansiyasi to'g'risidagi tegishli me'yoriy hujjatga ko'rsatma yoki ishora keltiriladi. Dori moddasining nomi lotin, davlat va rus tillarida empirik formulasida dastlab uglerod, so'ng vodorod tartib bo'yicha yoziladi. O'zbekiston Respublikasida 1997 yil 25 aprelda qabul qilingan dori vositalari va farmatsevtik faoliyat haqidagi qonunda 1999 yil 15 aprelda o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilgan. Asosiy tushunchalar belgilab berilgan va ular quyidagilardan iboratdir. Dori vositalari kelib chiqishi tabiiy va sun'iy bo'lgan bir yoki bir nechta dori moddalari hamda yordamchi moddalar asosida hosil qilingan kasallikni oldini olish, tashxis qo'yish va davolash uchun qo'llashga ruxsat etilgan vositalar. Ular jumlasiga immunobiologik, farmatsevtik va parafarmatsevtik preparatlar, gomeopatik tashxis qo'yish vositalari kiradi. Dori moddalari kelib chiqishi tabiiy va sun'iy bo'lgan dori preparatlarini qo'llashga ruxsat etilgan toza biologik faol moddalar. Farmakologik vositalar belgilangan farmakologik faollikka ega bo'lib, klinik sinov obyektlari hisoblanadigan muayyan dorivor shakldagi moddalar yoki moddalar aralashmasidir. Dori preparatlari dozalangan idishga joylashtirilgan va o'ralgan qo'llashga tayyor dori vositalaridir. Generik dori vositalar patent berilgandan qolishmaydigan, lekin boshqa ishlab chiqaruvchi tomonidan tayyorlangan dori vositalaridir. Gomeopatik vositalar gomeopatiya qoidalariga binoan qo'llaniladigan va davlat reyestrining maxsus bo'limiga kiritilgan dorilardan iboratdir. Umumiy farmakopeya maqolasi dori vositasiga qo'yilgan asosiy talablarni o'z ichiga olgan yoki nazoratning standart usullari tasvirlangan davlat sifat standarti. Farmakopeya maqolasi O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligining dori vositalari va tibbiy texnika sifatini nazorat qilish bosh boshqarmasining farmakopeya qo'mitasi tomonidan tasdiqlangan keng miqyosda ishlab chiqariladigan dori vositalari uchun davlat sifat standartidir. Farmakopeya maqolasining amal qilish muddati 5 yil bo'lib, bu muddat o'tgach farmakopeya maqolasi qayta ko'rilib, amal qilish muddati keyingi muddatiga uzaytirilib berilishi kerak. Vaqtinchalik farmakopeya maqolasi keng miqyosda ishlab chiqarilishiga mo'ljallangan yangi dori vositalari va dorivor o'simlik xomashyolarining dastlabki turkumi uchun tuzilgan. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi dori vositalari va tibbiy texnikasi sifatini nazorat qilish bosh boshqarmasining farmakopeya qo'mitasi tomonidan tasdiqlanadi. Davlat sifat standartlari vaqtinchalik farmakopeya maqolasining amal qilish muddati 3 yil bo'lib, bu muddatdan so'ng vaqtinchalik farmakopeya maqolasi qayta ko'rib chiqiladi va farmakopeya maqolasi tarzida ro'yxatdan o'tkaziladi. Korxona farmakopeya maqolasi bu ayrim korxona texnologiyasi va dori vositalarining aniq tarkibi hisobiga olingan holda dori vositasining sifatini nazorat qilish usullari va ko'rsatkichlardan iborat bo'lgan farmakopeya qo'mitasi tomonidan tasdiqlangan sifat standartidir.
Dori vositalari va tibbiy buyumlarining davlat reyestri bu tibbiyot amaliyotida ishlatish uchun ruxsat etilgan dori vositalari va tibbiyot buyumlari ro'yxatidan iborat rasmiy hujjatdir. Davlat standart namunasi tegishli tartibda tasdiqlangan sifat o'lchamlari farmakopeya maqolasida keltirilgan standart namunasidir. İşçi standart namunası dori vositasının tegishli sifat standartı talablariga cevap beradigan substansiya namunasıdır. Guvoh moddaning standart namunası dori vositalarini identifikatsiya qilishda tozaligi tekshirilishda qo'llaniladigan namunadır. Dori vositalar sifat standartlarini tuzish qoidalari nimalardan iborat? Standartning sarlavhasida dori vositasining nomlanishi beriladi. Matn qisqa, fikrlar qaytarilishsiz, aniq yozilgan bo'lishi kerak va so'zlarning qisqartirilishiga yo'l qo'yilmaydi. Foydalanilgan atamalar, tushunchalar va kattaliklar davlat farmakopeyasi va boshqa standartlar tomonidan qabul qilingan atamalarga mos kelishi lozim. Dorivor o'simlik xom ashyosi uchun standartning bayoni, mazmuni va tuzilishi. Standartning sarlavhasi dorivor o'simlik xom ashyosining lotincha, o'zbekcha va ruscha nomlari beriladi. Dorivor o'simlik xom ashyosining nomi bosh kelishida ko'plikda yoziladi. Kirish qismida o'simlik xom ashyosining ishlatilishi o'simlikning lotincha, davlat tilidagi va ruscha nomi va o'simlikning qaysi oilaga mansubligi keltiriladi. Tashqi belgilar. Bo'limida butun va maydalangan holdagi xom ashyoning morfologik belgilarini qisqacha bayoni beriladi. Mikroskopiyasi. Demak, bunda xom ashyoni diagnostik belgilari va bu belgilarni tasdiqlovchi mikrofoto yoki rasm ko'rsatiladi. Sifat reaksiyalarida ta'sir etuvchi moddalar foiz miqdori yoki biologik faolligi, namlik me'yori, umumiy kulli va un belgilangan bo'lishi kerak. Miqdorini aniqlash bo'limida ta'sir etuvchi faol moddalarning miqdorini aniqlash uslubi ko'rsatiladi.